korxona hisob parametrlarini sozlagandan keyin hisob siyosatini ham kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Korxona hisob siyosati korxonamizni o'zagi desigan bo'ladi, ya'ni o'sha hisob siyosatdan chiqmagan holda buxgalteriya hisobini yuritishimiz kerak bo'ladi. Hisob siyosatda nimalar aks ettiriladi? Demak, birinchi navbatda bu yerda hisobot davri, ya'ni 1 yil soliq davri keltirilgan 1 yanvardan 31 dekabrgacha. Demak, korxonada mavjud bo'lgan bo'limlar, ikkita bo'limdan iborat ekan korxonamiz. Ma'muriy bo'lim va ishlab chiqarish bo'limidan iborat. Korxona to'laydigan soliqlar soliqqa solish tartibini umumiy sizlarimiz ekan. Foyda solig'i 15%, yer solig'i amalda stavka Andijon shahri uchun 1 gektarga 28.741.000 so'm. Bu 1 yil uchun. Mulk solig'i 2% hisoblanyapti. Yagona ijtimoiy to'lov ish haqi fondidan 12% amaldagi stavkada va qo'shilgan qiymat solig'i 15% miqdorida hisoblanadi. Korxonada tovar moddiy zaxiralarini hisobga olish usuli bor. Ya'ni hisobga olish usulining 3 xil usuli bor. Birinchisi FIFO usuli. Birinchi kirgan xomashyo birinchi uchotdan chiqib ketishi kerak. Ikkinchisi LIFO usuli bor. Last in first out, ya'ni oxirgi kirgan xomashyo birinchi navbatda rasxod qilinishi kerak bu usulda. Oxirgi usul bor. AVECO, ya'ni average cost, ya'ni o'rtacha qiymat. Bu bunda oxirgi kirami, birinchi kirami farqi yo'q. Umumiy qiymat bo'yicha, o'rtacha qiymat bo'yicha hisobdan chiqariladi. Korxonamiz ishlab chiqarishi, umumiy ishlab chiqarish xarajatlari mahsulot rejali tannarx asosida ishlab chiqarish ekan. Endi korxonada asosiy vositalarni eskirish hisoblash usuli to'g'ri chizilgan usuldan foydalanamiz ekan. Bu yerda o'zi asosan 4 usul bor. Birinchi usul shu biz tanlagan to'g'ri chizilgan usul bo'lsa, ikkinchi usul ishlab chiqarish usuli bajarilgan mahsulotga nisbatan eskirish hisoblash. Uchinchi usul yillar yig'indisi usuli bor. Bular tezlashtirilgan usul hisoblanadi. To'rtinchi usulimiz ham tezlashtirilgan usul nomi kamayib boruvchi qoldirli usul. Bu 2 barobar tezlashtirilgan usul hisoblanadi. Endi korxonamiz yer maydoni 0,6 gektar ekan, ya'ni 60 sotix deyapti. Bu yerda 28 milliondan 0,62 ko'paytirsak, bizga 1 yillik yer soliq xarajatimiz kelib chiqar ekan. Korxonamiz hududi Andijon viloyat, Andijon shahar, Abdurov Fitrat 21-uy. Korxonamiz ish tartibi ish kunlari haftasiga 6 kun 40 soatdan iborat ekan. Demak, yozma ravishda bir qator tanishib chiqdik. Endi programmada qanday shakllantiramiz? Programmada hisob siyosatini shakllantirish uchun predpriyatsiyaga kirasizlarda uchotniy politsiya degan bo'limi bor. Uchotniy politsiyaga kirib, shu yerda mana uchotniy politsiya organizatsiya orqali shakllanadi. Shu yerga kirib, dabavitni bosamiz va bu yerda periodini qo'ying deyapti. Bizda period aniq. Demak, 01.01.2021 qo'yamiz. 2021-yil 1-yanvar. Soliq qanaqa soliq to'lovchisi, umumiymi yoki aylanmadan soliqmi? Bizning korxonamiz umumiy soliq to'lovchisi. Faoliyat turini tanlang deyapti. Vidyatelnistga albatta kalochka qo'yamiz. Ya'ni bizning korxonamiz ishlab chiqarishdan iborat mahsulot ishlab chiqarishdan. Asnanoy vidyatelnist deyapti. Korxonaning asosiy faoliyati nimadan iborat? 3 nuqta bilan kirib, bu yerda bunaqa yozuv chiqadi, ahamiyat bermaysizlar. Buni zakrit qilib yopib qo'yasizlar. Dabavitni bosib, naimenovaniyasiga yozib qo'yamiz. Ya'ni bizga faoliyat turimiz mebel ishlab chiqarish. Xarakter deyatsiniz. Bu yerda faoliyatining xarakteri qanaqa? Bu yerda barcha xarakterlar keltirilgan, hamma faoliyat turlari bor. Bu yerdan biz promishlenost, proizvodstvoni tanlaymiz. Bu yerda litsenziya haqida ma'lumotlar kiritib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Bizda endi litsenziya haqida ma'lumot yo'q. Nalogoblashenie, soliq qanaqa soliq to'laydi? 3 nuqta bilan kiramiz. Shu yerda mana soliqlar va ajratmalar degan papka bor. Nalogi degan papkaga kirib,
Şu yerde nalog na prebel, yani foyda solğını tanlap koyamız. Bu yerde ne video etse deyapti. Ne video etse bo'lmaydi. Galochka qalamcha bilan kirib, bu yerda mana oylik hisobot yoki 10 yillik, kvartal, yarim yillik yoki yillik hisobot deyapti. Biz shunda messi tanlab qo'yamiz. Va okay deb bosamiz. Keyin shu yerda mana topshirmaydigan soliqlar ne video etse bo'lib turaveradi. Topshiradigan soliqlar bu yerda o'zi hisobot turiga qarab belgilanadi, davriga qarab. Nalog na prebelni tanlaymiz. Mana foyda solig'ida QQZ solig'ini ham chiqarib berib turadi 15% stavkada. Nomenklaturniy gruppa. Nomenklaturniy gruppa добавить bosib, da deb bosasizlar. Nomenklaturniy gruppa o'zi nima degani? Programmani bu maxsus ochilgan qismi bo'lib, ya'ni ishlab chiqarishga bog'liq bo'lgan bir element hisoblanadi bu nomenklaturniy gruppa. Ya'ni o'sha 20-10 degan shotimiz bor ishlab chiqarishda. 20-10 degan shotda shotga oboriladigan barcha material ish haqqi, xom ashyo, hamma xarajatlarni to'playdigan element hisoblanadi bu nomenklaturniy gruppa. Ya'ni shuni tanlab qo'ysanglar, 20-10 ish haqqimi yoki asosiy ishlab chiqarishga borayotgan materiallargami nomenklaturniy gruppasini qo'yib qo'ysanglargina mahsulot narxiga olib boradi xolos. Bitta firmaga bitta nomenklatura yetadi. Bir nechta qilib ochmanglar sizlarga tavsiyam. Chunki bu 20-10 yillarning yopilmaydigan yoki qizarib qolish holatiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun nomenklaturniy gruppa bitta firmaga bitta yetadi. Pre-realizatsiya so sklad, ya'ni sotayotganingizda qaysi ombordan rasxod qilay deyapti programma. 3 nuqta bilan kirib, sotayotganda albatta asosiy ombor, asosiy ombor tanlab qo'yasiz. Bo'ldi, qolgan joy muhim emas. Okay deb bosasizlar. Mana mebel ishlab chiqarish degan faoliyat turi ochildi, shuni tanlab qo'yasizlar. Nomenklaturniy gruppasiga kirib, asosiy nomenklaturniy gruppani tanlaysizlar. Endi TMZ'larni uchotda olib yurish, bizda TMZ'larni hisobga olish FIFO usuli deyilgandi, shuning uchun albatta biz FIFO usulini tanlab qo'yamiz. Производство, ishlab chiqarish. Bu yerda asosiy va yordamchi ishlab chiqarish bo'yicha hozircha biz spesifikatsiya bo'yicha ishlab turamiz. Ya'ni tepadagini tanlab qo'yasizlar. Xizmatlarga ham xuddi shuni tanlab qo'yaverasizlar. Выпуск продукциягә менә определяется автоматически тәлеп куясызлар. Яни бер әйтәп, детализация в разрез, разрез, счёт затрат, подразделение номенклатурной группы подразумевается автоматически за счёт себестоимости вторичного выпуска. Яни бу ердә эшләп чыгарылган мәхсулатлар белән таннахка алып барышты программа автомат үзе аныклап беришне ифадалады икән. Kursi birazlisi dollar kurs farqida. Bu yerda faqat oyni yopsa kurs farqidan provodga berishni tanlab qo'yasizlar. I bu yerda ana tajrika va atrajeniya kursi birazlisi asnani valyutni statsiya balansi tanlab qo'yasizlar. NDS, ya'ni QQS hisoblash, buni programma o'zi avtomat qiladi. Individual analog programmani to'laydigan yana boshqa soliqlari. Ya'ni korxonamiz to'laydigan bizda boshqa soliqdan 12% yagona ijtimoiy to'lovimiz bor. Shuni shakllantiramiz bu yerdan. Ya'ni ispolitsiya degan joyga, organizatsiya ispolitsiyasiga galochka qo'yasizlar va bu yerga добавить bosib sanasini kiritasizlar. 01/01/2021. Vid nalogi atchisleniyaga kirib, mana yedini sotsialniy platejni tanlaysizlar. Nalogi degan qismiga o'tib, atchisleniyaning ichida mana yedini sotsialniy platej degan mana 18 kodligini tanlaysizlar. Dopolnitelniy degan joyga o'tib, sobstvenniy analitikaga kirasizlar. Открыть справочник kirsanglar, shu yerda ko'rsatib turadi. Agar sizlarda bu narsa chiqmasa, добавить qilib bu yerdan ana YSP'ni tanlab qo'shib qo'ysanglar bo'ladi.
Hesap siyosatımız tayyor. Okey deb o'sib tasdiqlanibmiz. Bizda endi yana bir narsa qolyapti. Xodimlarning ish tartibini ham kiritib qo'yishimiz kerak. Ya'ni xodimlarning ish tartibi ham predpriyatsiya menyusi orqali shakllanadi. Shu yerga kirib, uchotni politikaga kirasizlar. Uchotni politika po personal orqali shakllanadi. Xodimlarning hisob siyosati. Davomiz qilib, bu yerda tepadagi ikkitasiga galchib qo'yasizlar, ya'ni poddeshka monitoring samizdisi, ya'ni o'rindoshlikka ruxsat berish programmada. Keyingisi daromad soliqlarini ishlanma sifatida qabul qilish. Mana eng tagidan grafik robot organizatsiya 3 nuqta bilan kirsanglar, bu yerda ish grafigini tanlab qo'ying deya. 5 kunlik yoki 6 kunlik bo'ladi. Bizga korxonamizga 6 kunlik bo'lgani uchun shu tizimni tanlaymiz. Okey, bu asosda. Mana programmamiz shuning bilan ishlashga tayyor. Endi sizlarda rabochiy stolda shunaqa holatda hali ham programmada ba'zan nomi o'zgarmagan bo'lsa, uni X bilan yopib, yana rabochiy stolga bossizlar, mana o'zingizlarga korxonaning nomi chiqib turadi. E'tiborlar uchun rahmat. Sizlarga ozgina bo'lsa ham tushuncha bera olgan bo'lsam, bundan juda ham xursandman.